Tarafdan to'piq. Hurmatli mijozlarimiz, bu to'piqda to'rt kishi kelishgan. Bular bizani eski mijozlarimizdan. Hozir bir 8 yildan oshdi, 9 yillar bo'ldi, по моему, shunday. Shuncha yildan beri bizlarga sodiq mijozlarimiz bor. Akamiz talablariga binoan men hozir mana shularga pishirish jarayonini ko'rsatyapman, tayyor holatini ham ko'rsataman. Xudo xohlasa, nasib bo'lsa, judayam chiroyli chiqadi bu. Bu kabrioletdan mushak chiqqan bo'ladi, xudo xohlasa. Buni qarang, mana shu dahshatda bu. Hamma kaloriya shu yerda, kabrioletda. Har bir luqmada, har bir luqmada maza. Shunaqa shiorni o'zimizga ushladik hozircha. Sizlarni ham kutib qolamiz. Happa halol. Kelinglar, oilaviy, akalar bilan, ukalar bilan, qarindosh urug'lar bilan, kabriolet mazali taomlar bilan birga sizlar bilan.